Barchangizga yana bir assalomu alaykum azizlar. Bugun biz siz bilan Under the Sand deb nomlangan o'yinni yangi qismini ko'rib chiqamiz. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, men bugungi videoni boshlayman. Xo'p do'stlar, biza o'tgan safar ham Let's Play'siz salgina o'ynagandim men o'zim. Keta 10 yoki 20 kilometrlar bitta tunnel o'ynab qo'ygandim. Tamam, mana shu yoqqa kelgandim-da. Xo'p, manda Sun Cola, yana nimadirlar bor ekan bu yoqda. Pilluli, ichvor buni. Chorniy xrom deydi. Qora rang deydi. Qanaqa qilib chiqaman bu yoqqa? Ochib qo'y eshikni. Manda do'stlar qora rang bor endi. Xo'p, flasher yo'qmi manda flasher? Yo'q shekilli. Xo'p, bo'pti, bir qilib chiqamiz. Qayog'ida? Shu tarafmi yo bu taraf? Ha, mana. Xo'p, bu yoqni olamiz. O'zimga bular zo'rg'a ko'rinyapti. Sizlarga ko'rinmayotgan bo'lsa agar xavotir olmanglar. Chunki o'zim ham zo'rg'a ko'ryapman. Xo'p, ekranni balandligini sal ko'taraylik. Bu yoqda hech nima yo'q вообще. Xo'p, bo'p, tashqariga chiqamiz. Necha kilometr yurganman hozir? Xo'p, 83 kilometr 4 ta tunneldan o'tibman bola. Xo'p, давайте qora qilamiz mashinani. Eshik qismini, bagajini, bunisi taraf eshik qismini. Bir xil qora bo'lmaganda. Bunga yanada qoraytiramiz. Eshikni ham. Voy. Mana shunaqa narsalar bo'lib ketarkan. Uni ham qora qilamiz. Mashinamiz qop-qora bo'lib turadi-da. Mana buni yanada qoraytirsa bo'ladi. Hop, sepman men. Tugadi. Hop, bolalar, yo'limizda davom etamiz. Aytgancha mana bu лобовой sinuvdi-yu. Hop, orqaroqga yur. Menda 1135 yevro pulim bor ekan. Voy, zo'rg'a ko'rinyapti yo'l. Hop, instrumentlar kerak menga. Judayam ko'p. Mashina yana olg'a yurishi uchun judayam ko'p instrumentlar kerak menga. Oldimdan bitta market chiqqanda yaxshiroq bo'lardi. Hozirgi vaziyatdan chiqib keta olardim-da. Bola haqiqiy hayotda bunaqa. Bir sekund bo'ling. Voy, mana web kamera katta bo'lib qopti-yu. Bola uzr, mana shu narsa esimdan chiqib ketib qopti. Nima demoqchi edim? Real hayotda mana shunaqa vaziyatga tushib qolsanglar, juda og'ir vaziyatda. Hozir bizning personajimiz ham menimcha tavakkal ketyapti. U yoqda kimdir bormi, yo'qmi bilmaydi-da. Bilmaydi. Masalan, shaharga borgan taqdirda ham hech kim bo'lmasa, u butun dunyoda bitta o'zi qoldi degan sotuvchilar bilan.
Bu yoqda yo'l yo'q. Da, mana bunaqa krater. G'ildiranglar o'ynashin qaranglar. Ko'ryapsizlar? Naushnigimda nimadir qilyaptimi? Oho, katta cho'lda. O'zimizdagi Varaxsha cho'liga o'xshaydi. Albatta do'stlar, videoga like bosib obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Men bu uchun juda kamgina harakat qilmayapman do'stlar. O'tgan safargi videodan norozi bo'lib chiquvdim-u. Ancha prosmotrlar yaxshilanibdi-da. Like'lar ham yaxshi. Shu sayin davom etaversak, nasib bo'lsa 50 ta bo'lib qolamiz. Norozi bo'lar, men stream ham qila olmayman-da 50 ta obunachiga erishmasak. YouTube men uchun bergan do'stlari juda ham kam-da. O'shalarni ko'paytirishimiz kerak biza. Qancha obunachi yo prosmotr ko'payaversa agar, shuncha YouTube studiodan sizga yangi narsalar, достижениялар kela boshlaydi. Stream qila olasiz. Oh, nimadir ko'ryapman oldinda. Mashinani o'chir. Instrument bo'lsa yaxshi bo'lardi-da. Bu kim ekanman bu debman. Bu mashinalarning yonida hech vaqo yo'qmi? Yo'q shekilli. Oho. Bu yoq вообще yo'q. Nimadir deb chiqdi-da hozir. Bu yoq qanaqa xullas. Bu yoqda energetik va energetik. Mun cola. Pivo. Уже inventarim to'ldi. Yana bitta keyin do'stlar shunga o'xshagan o'yin bor-da. Keyingi safar agar shu video ancha ko'proq like yig'sa agar ko'rib chiqamiz do'stlar uni ham. U вообще boshqacha-da. Grafikalari, mashinaning tuninglari вообще ko'p. Pashtet. O. Ushonka. Xo'p, mana bu yoqdan chiqib qara olamiz, hech nima bo'lib ketmadimi? Xo'p. Benzin. Yaxshi. Yangi mashinaga ham ko'chib olaveramiz agar yo'ldan chiqib qolsa. Xo'p, sekin-sekin orqaga yurarkan. G'ildiranglarni ham уже vaqti kelib qolgandir-da. Necha kilometr? 88 kilometr yuribmiz. Qaranglar. G'ildiranglar ahvolini. Assalomu alaykum, xadovoy bo'ladi-da hozir. Mana ikkita yo'l bor. Давайте mana bunga. Chunki uzoqda, mana yoqda anaqa ko'ryapman-da. Nima deydi? Tunnel. Manda kamerani uzoq yaqin qilsam ham bo'larkan. Ikkovi ham bitta yo'lga olib kelarkan-u. Menimcha bu men xohlagan tunnel emas. Mayli kirib ketaveraylikchi. Davollar bu men xohlagan tunnel emas shekilli. Men xohlagan tunnel.
Da. Ha, ekran qorong'u bo'lib ketyapti. Tormozni bossam qorong'u bo'lmay qoldi. Xo'p, kamerani sal to'g'irlab olamiz. 10 minut bo'pti o'ynayotganimga. Ha, boshlandi o'yin. Chiroq. Лобовой вообще boru. Yangilab o'rish kerak Lobavoyni ham. Da ikkinchi skorsga o'tdik. Bu yoq asfalt ekan. Yaxshi. Da qaranglar, asfaltda g'ildirak unaqa o'ynamayapti-da. Hech vaqo ko'rmayapman lekin atrofda na daraxt, na o't o'simliklar da mana bor ekan. Nima edi? Va mashina ham bor. Sekin qaytadi-da, mundoq qaraydi. Qaytsammikin, qaytmasammikin deydi-da. Mana bu binoni o'tkazivorish, sekingina o'tkazib bo'lardi-da. Ko'rinmaydigan joyga qilib qo'ygan krisalar. Motel. Bu yoqdan ancha yaxshi narsalar chiqadi lekin bolalar. Kapot tagiga ham bir nazar solgan bo'lardim. Fasla 3.2. Ha, suv. Hop, hech nima yo'qmi? Yo'q. Avtobuslarning ichidachi? Hech nima yo'q. Bundayam hech nima yo'q. Sankola. Basseyn. Eski basseyn. Xo'p. Mana bu yoqdan sekin boshlayveramiz qarashni. Mana bu piluli. Da, piluli. Kerak bo'ladi bu. Ma'qul. Xo'p, ikkitanagina narsa topdi hozircha bu yoqdan. Bu yoqda ham hech vaqo yo'q. Nimaga yo mani omadim kelmayapti, yo motelni o'zi shunaqa. Menimcha omadim kelmayapti. Tamam, bu yoqdachi? Hop, bu yoqda ham yo'q hech vaqo. Ha, bu yoq mana bu xona ekan u. Bu yoqda ham hech vaqo yo'q. Mana bu yoqda yashiklar bor qanaqadir. Ofis. Puldor. Kimnidir rasmi turibdi. U mana bu haqiqiy podarkalik emonlar. Mana bu yoqqa tashlab turamiz. U o'yin. U. Mana bu bular haqiqiy podarka. Ha, bu yoqqa kirdim shekilli. Ha, o'zi oxirgi xona ekan. Xo'p, tomga chiqish yo'llari. Bu yerda chamadan borda qanaqadir. Men o'tira olmayman-da. Voy jonim ketyapti. Xo'p, tomga chiqsa bo'lardi. Ha, mana narvon bor ekan. Narvon. O, xo'p. Bu yoqda ham hech vaqo yo'q.
Shuncha ichimligu dorilar. Pilyulini ishlatvoramiz jonimizni to'ldirish uchun. Mashinani yaqinroq olib kelsam bo'lardi. Xo'p, doimgidek mana shu faram yonib turadi. O'chiraman deyman, o'chmaydi. Oho, chiqishini qaranglar. Da bo'ladi, mashina amortizatori yaxshi ekan. Qaranglar. Oldin amortizatoriga qaranglar. Qimillashini. Qancha benzinim bor? 21 litr deydi. 21 litr bilan 121 kilometrgacha borsa bo'ladi. Mana. Men kutgan damlar keldi bolalar. Nihoyat, market. Narsalarni sotib soqqa qilamiz. Bismillah deb ochaylikchi. Manda instrument bor ekan-u. Bitta shuni o'zi ekan. 44 qaranglar, 1336. Yo, ko'rdinglarmi nima bo'lganini? Mana mani narsam, menga pul berish o'rniga mendan pul oldi. Brat, shuni o'zim tushirib qo'ying. Xo'p, mana buni olamiz. Buni полностью kapotdagi ishlatamiz. 99 ga kelib tugab qoldi baro. Xo'p, yana bormi menda? Orqaga yurolmayapman. Bular, men qo'llarim bor. Hech nimaga tegilmayapman. Mana chiqib keta oldim. Qo'rqib ketdim, shu yoqda qolib ketamanmi deb. Xo'p, umuman bizga instrument kerak. 1200 dan deydi. Xo'p, men bilani 45-65 deydi. Abot bazoviy. 45 bittasi 62. Xo'p, yana nimalar bor bu yoqda? Motor bor ekan. Bo'pti, ketaveraylikchi. Voy, Lobavoyni baribir olar. Lobavoyni u yangisi bor ekan. 1275 ga deydi. Xo'p, ketaveraylikchi, nimadir bo'lib bo'lar. Ovqat va suvdan muammo yo'q, mashinam buzilib qolmasa bo'ldi. Albatta, like bosib obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Sal qoldi urilardim. Sal qolishiga yana sal qoldi. Mashina.
Oppa. Oppana. E, o'chirib tur. Uxti. Uxti. Ular yangi mashinada davom etamiz shekilli. Hm? Xat sal eski ekanda. Umuman lobovoi ham yo'q ekan u buni. Buni qo'yib qo'yamizmi? O'zi shundan qutulmoqchi edim. Давайте bolalar yangilik qilish kerak-ku. Bittanglar mashinani sal buyoqqa olib kelib narsalarni yechish oson bo'lsin. Da mana. Xo'p, birinchi kapotdan terishdan boshlaymiz. Motorni olamiz birinchi, motorni. Motorni mana bunga qo'y. Radiatorni ham ol. Bunga qo'y. Akkumulyatorni ham ol, akkumulyatorni. Mana akkumulyator bu yoqqa qo'yilarkan. Xo'p, kapot ustida hech nima qolmadi. Xo'p, endi salonni yig'ishni boshlaymiz. Rul. Ha, bu eshik ochilmaydi. Stop. Nimaga? Ha, dastasi yo'q shekilli. Bular dastasi yo'q ekan. Xo'p, piyoda salon ham bo'ldi. Adashmasam-da. Endi sekin-sekin narsalarni ko'chirishni boshlaymiz. Shuncha narsa-ya, shuncha narsa. Bitta-bitta terib turishim kerak hozir. Ammo bu yoq qiyin bo'ladi bola. Bolalar men mana barcha narsalarni bu mashinadan bu mashinaga ko'chirdim. Xo'p, mana shuncha narsam bor ekan. Mana bu benzinlar. U benzinni quying Eshmat aka. 8 litr deydi yana benzin. Unisi mashinamizda lekin ancha benzin qolib ketyapti-da. Hammasini sug'oraylikchi. Yana yo'ldan chiqib qoladi. 50 litrlik benzin chiqsa, maza qilib yuborardim lekin. Shuncha narsa topib qo'yibmiz lekin bolalar. Ko'z tegmasin. Xo'p, bizga endi shinalar kerak. Shinalarni oling Eshmat aka. Bo'lmas. Общий. Bu mashinamiz oq ekan bo'ldi. Kapoti yo'q, hamma narsa bormi? Bor. Bu mashina, lobovoi qolib ketyapti-yu. Singan bo'lsa ham lobovoi qolib ketyapti-yu. Xo'p, sanga xayr deb qolamiz. Eski mashinamiz san bilan 95 kilometr bosib o'tibmiz. Xo'p, nima deymiz sanga? Sanga xayr deymiz. Sanga assalomu alaykum deymiz. Oho, shuncha narsam bor ekan. Mana bu ochilmaydi-da. Siptar. Bismillah deb yoqaylik qani. 1, 2, 3. U
Buni rasmini olishini qara. 32 litr benzin so'qib qo'yibmiz ey. Yangi moshinchalarimiz muborak bo'lsin o'zimizga. To'xtanglar, 95 kilometr yurib qo'yibmiz. 5 ta tunneldan o'tibmiz. Ularda uzoqdan ko'raylik-da bitta bo'ldi. Yurishi mana shunaqa ekan. Mhm. Bizaga treyler ham qo'shsa bo'ladi, menimcha. Bu nima? Bunker. Da. Ha, masla yonib qoldi. Masla? 3 litr? Suv qo'yapti-yu radiatorda. Xo'p, mayli, o'zi sovuramiz. Manda flesher bo'lishi kerak. Mana suv ol. Da yana suv. Billuli. Bu nima? Teshik ekan. Suvni ol. Давайте bularni tashlab kelaylik de mashinaga. Tamom. Xo'p, hozirgi joydan davom etamiz. Xo'p, bu yoqda bo'ldi. Bu nima? Radio. Sariq rang. Mashinniy masla. Yo'q, 0,2 litr kerak yo'q bizga. Boshqa hech nima yo'qmi? Menimcha yo'q. Hammasini oldik. Da. Mana bu yoqda hech nima qolib ketmadimi? Chiqsak ham bo'ladi. Tugadi как раз. Xo'p, ketdik. Yonish zavod ovozlari boshqacha. Da, mana bu g'ildirak yana o'shanaqa o'ynayapti. To'xtanglar. Bitta bino qolib ketibdi-yu. Mana bu bino qolib ketibdi-yu. Hech nima chiqmay qolsa shunaqa alam qiladi. Moshinani o'chirib o'tirman. Bunga qanaqa kiradi? Shuncha joydan kelganim qolyapti. Hayda. Mana bu lavaboy ko'zimga yomon ko'rinyapti lekin. Xo'p, chanqabman, och qolibman, uyqum ham kelgan. Xo'p, yurib bilganimiz yuraylikchi. Qanaqadir ovozlar eshitilyapti menga.
Mashinada dvorniki ham bor. Cho'lda yomg'ir yog'maydi-yu. Xo'p, yana yozuv boyagiday. Eshityapsizlarmi qanaqadir ovozlar? Nima deydi? Tunnel 8, tunnel 10 deydi. Ko'p ko'raylikchi, u yoqlarda hech qanaqa tunnel boshqa narsalar yo'qmi? Ay, yo'q shekilli. Давайте 8 kilometr o'tarlaymiz. Ko'rasizlar? Xo'p, mana bunaqa dig'ir-dig'ir bo'lib ketyapti. Xo'p, ровно 100 kilometr yuribmiz. 5 ta tunneldan o'tibmiz. Bu juda katta progress. Qaranglar. Mana shunaqa dig'ir-dig'ir bo'lib ketyapti. Mana bunaqa. Lobavoyni olib tashlagayam dedim, lekin xunuk ko'rinadi. Ha, bo'pti, o'zi ustaxonaga borib taxlatib olamiz. Instrument bermadi-da. Benzinim qancha mana? 37 litr deydimi? 32 litr ekan. Qanaqadir bino, qanaqadir uy shekilli. Voy, ha, mana suv quyish esdan chiqibdi-yu, mana nimani datchik yonib qolgan deyman. Og'zini yopish esimdan chiqdi. To'kilib ketadi. Xo'p, hech vaqo yo'q. Umuman o'zimni mashinam ekan. O'xchi, mana instrument. Voy, mana bu yoqqa tushdik. Motorni emaslar, kamina qolgan ekan. Nima qilaman buni? Piva. Mhm. Bir xonali shekilli bu yoq. Bo'lib bir qavat. Ikkita piva topdim. Общий yo'ldan o'sha yoqqa ikkita piva uchun kirdimmi? E, To'xtanglar. O'ynalar nima ishlamayapti? Oho, mashina rosa pachoq bo'lgan ekan u. Instrumentni ishlatish esdan chiqibdi. A, Lobavoyda
Chinit qilib bo'lmaydikan. Давай hammasini 70 qilib qo'yamiz. Da 70, 70, hop, 70, ha 38 bo'lib ketibdi-yu. 70. Bunda hamma narsa joyida. Ha, lobavoyda taxlab bo'lmaydi. Mana 99 deydi. Ha, воздушный filtr 2 ga tushib ketibdi-yu. Iznos deydi 100 dan 2 deydi. Ha, mana воздушный filtrim tugadi. Xo'p, bolalar yana ancha yo'l yuriy olamiz ana endi. G'ildiraklar uncha qimirlamaydi. Motor yana anchaga xizmat qilib beradi. Uyqum keldi. Давайте uxlab olamiz. Ruchnoyni ko'tar, uxlab ol. Jonim ketyapti, jonim ketyapti. Tush, tush, tush. Ovqat ye, ovqat ye. Suv ichgim kelyapti. Ich. Bo'pti, yana uxlaveraylik. To man uyqu shkalasi to'lgancha uxlaveraylik. Space'da bossang turasan deydi. 4 soat uxlabmiz aka. Kechqurun turdik o'ziyam. Hop, jonni ham to'ldirib ol. Pilulini ich, hop, energetik. Aha. Yop bagajnikda. Motor haliyam issiq qaranglar, effektlari bo'lmam bunaqa. Ketdik qani. Ha, svet kerak emas. Oho. Oldin tarafni ham ko'rsa bo'larkan. Kamerani to'g'rilab yaqinlashtirib olaylik. Albatta, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Mana shunaqa ketaveramiz. Hop, benzindan muammo yo'q. Hamma narsa full. Men bu yerda qanaqadir bino ko'ryapman-da.
Moshindan tushda. Hmm. Aptechka. Bismilloh deb ichkari kiramiz. Suv, yana suv, bo'm-bo'sh. Pul, energetik. Ketding, ey. Bu yerdan faqat ovqat topdim man. Ovqat suv topdim. Bu yerda bariyam bormi? Pivo, pivo, bo'm-bo'sh. Oma yomon qo'rqitib yubording-da. Bunaqa narsalarga qaramaymiz. Xo'p, xo'p, tashlab 3 ta pivo deydi. 3 tayam pivo topadilarmi? Mishkam что-то ishlamayapti shekilli. Bo'lsam ishlamaydi. Var. Pashtet. Hop, man bu yerlarni ochib bo'lmaydim. Yo'q, ochib bo'lmaskan. Oho, voy, tushib ketib qoldi-yu. Oho, mani butun umrimga yetadigan ovqat bor bu yoqda. Hop, doimgidek yo'lda davom etamiz. Aha, sekingina qayta olamiz. To'xtanglar-da. Отражение berarkan, tamom. Orqani ko'rsatmaskan bokovoylarda. Bokovoylarda отражение deb qo'yganda oynalarda. Faqat отражение ekan. 31,5 litr benzinim bor. Уже 107 kilometr. Pastlik и adashmasam tunnel. Man xohlagan, istagan tunnel. Aha. Da. Xo'p, yana adashmasam 6-tunneldan o'tib oldik. Endi 110 kilometr bo'lsa kerak. Probegimiz. Qulog'im og'ritib qo'ydi-yu. 6-tunnel 108 kilometr. Mana bu yoniqda.
Ammo o'chirsak-chi? Pastdagi chiroqchalar ko'rinmayapti. Baribir ham ko'rinmayapti. Mana shu bilmayman nima qiladi. Xo'p, ketdik qani, ko'ramiz. Nima bo'larkan bu yoqda. Do'stlar, agar man qachonki 50 obunachiga erishsam, birinchi strimimni qilmoqchiman. Shuning uchun tezda podpiska bosib qo'yinglar. Sizlardan hech qancha kuch talab qilmaydi. Men uchun esa katta ahamiyatga ega bo'ladilar bu. Просто tak bir xil ketyapmiz-da. Biron bir yangilikmi? Hech nima yo'q. Bir xil yo'l. U yana qanaqadir zdaniya. To'g'rimizi zo'r lekin bolalar. Abot deydi 96. Mana shunday masala. Buni ikkinchi etasiga qanaqa qilib chiqaman? Tag'in. Sankola. U ana yoqda ham nimadir ko'ryapman. Ketib qoldi. Ha, chiqib bo'lmaydi. Mana bu yoqdan chiq. Energiya ich. Shu shuncha narsa-ya. Hozir o'lib ketsam agar. Ama nima edi? Tog'lar. Вообще-то bironta tog'ning ustiga chiqib ko'rgan bo'lardim. Qani bir atrof tomosha qilaylik deb. Ancha uzoqlarni ko'rsatarkan lekin. Qaranglar, oho, tog'larni. Oy oy oy. Urdim mashinani. Motor cheki yonib qoldi. Projnesi tushib ketibdi. Hmm. Manda yo'q lekin bular. Hop, motor moy qo'yaylikchi. Projnesi yomon ko'p, yomon tez tusharkanda hozir 70 bo'lib turuvdi. Market chiqsa zo'r bo'lardi-da, bitta bunaqa sotib olardim. Instrument. Chaqmoq bo'lyaptimi? Nimaman bu?
Motorim o'chib qoladi hozir. Sen so'rading, man berdim dedi-da. Endi yurib keta olamiz, aniq. Вообще farqi yo'q manga. Tuzat motorni. Inang yerda tuzat. Kerakmi o'g'il? $24 deydi. Mana pulimni olyapti bu. Bu nima bu o'zi? Post konteyner deydi. Yo, nima qiladi bu o'zi? Post konteyneri. Opa, o'chirib turing. Market. Oho, men bularni tuzatib bo'lsaydi. Mana nima qilardi? Manba. Uchin nimalar deb yozilgan xullas. Kerak emas bizga. Bu nima? 20 ming deydi. Vrum 470. Maniki nechi? Vrum 421. Xo'p, давайте yana 120 qilib qo'yaylik mashina. O, g'ildiraklarni tuzatib olsam bo'lardi. Pul yo'q bolalar. Ovqat hammasini sotaveramiz ham nima? Pul ishlash uchun. Problemalar boshlanyapti lekin bolalar. Уже motor tez eskirib qolyapti shekilli. U ana yerda ham qanaqadir zdaniya bor. Benzin, boshqa hech voqea yo'q. Xo'p, men bu yerda nimadir ko'rdim. Suv 4 litr deydi. Ikkalasi ham tushmadi-yu. O'zimcha speedrun qilaman dedim. Mashina qaltirayapti. Oy oy oy, bizga ko'proq instrumentlar kerak. Mana bu abotlarni tuzatib olish kerak. Mashina уже вообще to'kilib qolyapti. 100 kilometrdan keyin 115 kilometr bo'ldi. Endi topgan narsamizni anaqaga sarflaymiz shekilli. Mana bu abotni sotaversam bo'lardi. Yangi mashina bizga kerak emas. Musor mashina ekan. Keyingi tunnel bo'lsa kerak bu. 9 kilometr, давайте 9 kilometrligiga.
ikkita uchtalab instrument bersaydi, hamma narsamni tiklab olardim. Poyezd yo'li. Planetdayam o'tadigan joymi? Zo'rg'a o'tib oldim. Birinchi g'ildiragimiz bilan yuribmiz hali. Bir marta g'ildirak uzun almashtirgani yo'q. Abotlarini tuzatdik, lekin g'ildirakka uzun almashtirgani yo'q. Aha. Jiguliga o'xshagan anaqadan o'tdim. Ko'prikdan. Ha, bino. Ha, Counter Strike'dagi kartalar bo'lardi-yu, o'shanga o'xshar ekan. Pastga tushib olaylik. Voy, doim speedrun qilaman deyman, o'xshamay qoladi-da. Abort deydi. Mana instrument. Prочность 8 deydi. Yo'q, bu kerak emas bizlarga. 45, 45, 39, 45. Давайте yana 70 qilib qo'yamiz. 70, 70, 70 и 64 bo'lib qolibdi. Bo'ladi, o'tvar. Ha, bu yerda eshitma qolmadi. Keyingisi mana bu yoq. Ha, kirish eshigi yo'q bu yoqda. Bor ekan. O'yin mana bular tushunyapti shekilli. Nima so'rasam beryapti. O'yinga ham rahmat. Xo'p, ketdik. To'xtanglar, man воздушный filtrim yetib kelgandi-da. 0 deyapti воздушный filtrni. Uni sotaveramiz tursin. Manda bitta воздушный filtr bor edi. Endi uni buncha narsani orasidan topib olish amri mahol. Mana bitta воздушный filtrim. Bittada воздушный filtr bu yerda. Mana. Yo'q, qo'y buni. Воздушный filtrni qo'y. Mana endi mashina sal bo'lsa ham yaxshiroq tortadi. Va bular bittaga bilinyapti. Bir yuz 18 kilometr yuribmiz. Oho. Xo'p do'stlar, men bugungi qismni aynan shu joyda tugatmoqchiman. Biz 119,2 kilometr yurib qo'yibmiz.
Agarda siz videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin do'stlar, chunki men bu kamgina harakatim ketgan. Sizlar bilan Ibrohim Play bo'ldi.